Barbar Olimpiadada qatnashganingdan foydasi yo'q, cho'ntagi baquvvat, barbar yetib ketaveradi degan. Olimga kelib bir so'z ayta olishmadi. Shu narsa uchun bizani bolalar doim to'xtab qolishardi. Foyda bormi, nima beryapti bu sizga? 100 ming dollar sohib bo'ldik. O'quvchiga 170 million, o'qituvchisiga 160 millionga yaqin pul beriladi. Atigi 2 ta 3 ta maktab haqida gap boryapti-da, to'g'risini aytadigan bo'lsak. Afsusdaman, bitta kelib bildim shu narsani deyapti-da. Korrupsiya holatlari? Ha, korrupsiya holatlari. To'g'risini aytsam, 3 ta farzandim studentlar. 90% oyligidan ajrataman, iloji yo'q. Kontrakt to'lashimiz kerak. Imkonim bo'lsa, o'zimni 100% oyligimni sarflagan bo'lardim. Hozirgi imkoniyatimdan kelib chiqib, hozirda 70%ni sarflayman. 30%ini. 50-60%ini. Yaxshi, qancha yaxshi o'qishsa, qancha kerak bo'lsa sarflash kerak hozirgi yoshdagi. Yarmini 50%. Ta'lim uchun oylik maoshimni 50%ini deylik. Voy, juda ko'p. Oldin ikkita qizim kontraktda o'qidi. Pashti hammasini ajratdim. Ikkita kontraktga to'ladim. Bilmadim, biz kredit olib, anaqa to'laganmiz ta'lim kreditini. 30%. Nima ehtiyoji bo'lgan bo'lsa, o'sha ehtiyojga albatta ajratishga harakat qildim. Biroq bu ilm birinchi o'rinda turadi-ku. Ushbu so'rovnomada hamyurtlarimizga oyligingizning, maoshingizning qanchasini, qancha qismini farzandingizning ta'limiga sarflaysiz deb savol berilgan edi. Hamzaga barcha ota-onalar farzandi ilmli, olim bo'lishini istaydi, lekin buning uchun yetarli sharoit yaratib berish, o'z vaqtida investitsiya qilish hammaning ham qo'lidan kelavermaydi. Albatta, eng katta investitsiya bu farzandga qilingan investitsiyadir. Albatta, bu yerda miqdor muhim emas. Shu sabab biz necha pul sarflaysiz deb so'ramadik. Topgan pulingizning necha foizini farzandingiz ta'limiga ishlatasiz dedik. Bu 1 million bo'lishi ham mumkin, 100 million bo'lishi ham mumkin. Faqat pul berish emas, bolani fanga qiziqtira olish ham muhim albatta. Xayrli oqshom yaxshilar, gapiring talk show'si yana efirda. Bugun biz farzandlarimiz ilm-fanga qiziqishi, ular orasidan olimlar chiqishi uchun nimalar qilish kerak degan mavzuda suhbatdoshlarimizga gapiring deymiz. Ota-onalar olim bo'lishni maqsad qilgan yoshlar ekranga yaqinroq joylashib oling. Ota-ona sifatida fikrim bildirmoqchi edim. To'g'risini tan olish kerak, bizda O'zbekistonda ta'limga emas, balki to'yga yig'ish narsa bu rivojlangan ko'nikmasi bor edi. Yillar davomida shu ota-onalar farzandini to'yiga yoshligidan sepiga yig'ib kelishgan va bu narsa hozirgi kunda sekin-sekin o'zgarib bormoqda. Chunki biz buning salbiy oqibatlarini ko'ra boshladik. Shu borasida bir hind professor bilan kollegam bilan gaplashganimda ulardan so'radim, qanday qilib hindlar bolasini shu ta'limga qiziqtiradi degandi. Bizda qanaqa oylik topishidan qat'iy nazar o'sha har bitta bolasiga dedi, pul qo'yib o'shani yig'ishni boshlaydi kichkinaligidan dedi, har bir hind dedi. Bitta narsani aytdiki, meni o'zimga ham ta'sir qildi. Agar bolangiz oldi dedi, telefon o'ynab, kompyuter ko'rib o'tirsangiz dedi, mana shu muhitda o'sgan bola dedi, bor kitob o'qidi, bo'yi telefonda o'tirsangiz u qanaqa qilib shu narsani qiladi? Biza dedi, kitob ochib qo'yamiz dedi, yonida biz o'qiyotganimizni ko'rib shu bolalar dedi, harakat qilib o'sadi dedi, shunaqa qilib tarbiyalaymiz dedi. Ya'ni shaxsiy namuna ko'rsatish. Shaxsiy namuna bilan. Yana o'sha gapga borib taqalamiz, qush uyasida ko'rganini qiladi. Yuqori natijalarga erishgan ta'lim sifat bo'yicha yuqori natijaga erishgan davlatlarning ta'lim sifati bizga kirib kelmoqda. Jumladan mana 24-25 o'quv yilida Singapur ta'limi bizga 5-6 sinflarda o'sha o'qitilish metodikasi bizlarga to'liq joriy etiladi. Undan keyin asosiy jihatni bir misol qilib keltiring. Ularda asosiy bizada masalan darsliklarda nazariyaga ko'proq urg'u berilgan, ya'niki yodlashga. Alisher Navoiy 1441 yil shu tug'ilgan yili, qachon o'sha narsaga urg'u berilgan. Lekin bizda hozirgi Singapur darsida amaliyotga ko'proq, ya'niki fikrlashga. Alisher Navoiy tug'ilishi qiziq emas. Mayli uchi qaysidir ma'noda bordir, lekin bu asosiy ma'lumot emas, to'ldiruvchi ma'lumot deyiladi. O'sha paytgacha asosiy ma'lumot edi. Xuddi shunday. Testlarimizda ham tug'ilgan yili qachon? Xuddi shunday-da, yodlashga urg'u berilgan edi. Hozirgi mana bu yangi bizada berilayotgan o'sha darslik dasturimizda Singapur tajribasi bu o'quvchilarni kreativ fikrlashga, o'sha aytamizku 4K modeli ostida fikrlashga urg'u berilmoqda. Hamzaki, bizda aksariyat kinolar yoki kitoblarda olimlar nochor hayotda yashayotgani tasvirlanadi. Yoshlarimizda boy bo'lish uchun biznes qilish kerak degan bir fikr shakllanib qolgan. Afsuski vaziyat shunday edi. Ustozlarimiz har doim
ilmning noni qattiq deb bizga takrorlashardi. Hozir o'zimni atrofimdagilardan misol qilib aytishim mumkinki, o'sha ustozlarimizni sharoiti yaxshi, oxirgi rusumdagi mashinalarda agar o'sha o'zini ilmi bilan yaxshi kitoblar chop qilib ishni faoliyatini davom ettirayotgan bo'lsa, haqiqatdan ularni yashash sharoitlari ancha yaxshilangan deb ayta olaman. Misol tariqasida, chunki manfaatdorlik kuchaygan va KPI tizimlari bor. Masalan, universitetda siz o'sha chiqargan kitoblaringizdan foydalanishsa, xalqaro publikatsiyalar qilsangiz, siz ball yig'ib borasiz va yilni oxirida keyingi yilga 100% yukul anaqa qo'shimchalar bo'ladi-da. Va bu muhim jihatda, Hamza aka, masalan, yosh avlod ko'rsaki, o'sha qaysidir olim so'nggi rusumdagi avtomashinani boshqaryapti, yoki uy joyi chiroyli, yoki puli bor o'zi. Uni moddiy manfaat olayotganini ko'rgan, his qilgan odam bevosita shu ergashadi. O'zbekistonda ham ilm ixtirolari ortidan katta yutuq, yaxshigina daromad, jamiyatda katta statusga ega olimlarimiz ham ko'p. Ulardan biri akademik, ayni vaqtda qishloq xo'jaligi vaziri lavozimida ishlayotgan Ibrohim Abdurahmonov. Yoshligida fan olimpiadalarida qatnashgan, nohaqliklarga ham duch kelgan, ularni yenga olgan olim haqida bizda lavha bor. G'ova qishlog'ida katta bo'lganman. Chust tumanida G'ova endi bir ancha markazdan bir 18-20 km uzoq. Qishloq maktabida o'qiganmiz. Endi dadam biologlar, biz biologlar hamma singillarim, opalarim, ukalarim biolog. Bobomiz hamcha o'qimishlik odam bo'lganlar. Shu 1-sinfda husnixat yozardik-da. Husnixat bo'lardi u daftari. Husnat qilib yozib o'tirsam bobom oynadan qarab turgan ekanlar. Darcha biz yerga yotib dars qilamiz, yotib olamiz endi qishloqda. Stol-stullar yo'q. Oynadan, derazadan qarab turgan ekanlar-da. Keyin kirdilar-da, sen bir akademik bo'lasan-ku bitirishingda dedilar-da, esda qolgan. Respublikaga bizni qishloqdan hech kim olimpiadadan o'tmagan. O'shanda opam ikkovimiz biz hozir opam Sampida liseyda ishlaydilar, biologiya fanlari nomzodi. Keyin Samarqandga olimpiadaga kelganmiz, respublika olimpiadasiga. Biologiyadan ko'rgazma qilib kelasiz, shuni gapirib berasiz. Opamlar bilan biz yonma-yon turibmiz. Savol berdida, opamlarni yig'latdi o'qituvchilar. Opamlar aytsalar, "Yo, bu desalar, yo, noto'g'ri deyapsan." O'shanda genlar injenerligi degan savol tushgan opamlarga, "Men yonlarda turibman, yaxshi bilaman." Opamlar aytib beryaptilar, "Yo, bu unaqa emas, bu bunaqa" deb. "Yo, biz mana javob to'g'ri bo'lyapti." Keyin menga o'tishdi. Menga o'tishdi-da, keyin men buyrakni maketini qilgan edim o'sha paytida. Buyrakda nefronlar degan algi bor, CD hosil qiluvchi hujayralar bor. Shularni yaxshilab gapirib berdim. Birlamchi CD nima bu, qachon hosil bo'ladi? Ikkinchi CD juda ham chuqur bilamiz endi. Opam ikkovimiz rosa o'tirib tayyorlanganmiz. Kitoblar qolmagan, hammasini titib tashaganmiz. Shunda "ya" dedi-da, bahoyimizni pastlatib tashladi. To'polon qila boshladim. Mana sal shoq algi bo'ldi. "Yo, sizlar noto'g'ri aytyapsizlar. Mana men nefronlarni mana bilaman, birlamsiydik, marta unaqa bo'ladi." U yoqdan Asattar aka, endi olimpiada qo'mitasining raisi, kuzatib kelayotgan ekan. "Ey o'g'lim" dedilar, "nima deyapsan?" dedilar. "Andim bular noto'g'ri aytyapti" dedim. Keyin "yo, to'g'ri baho berish kerak, boshqa" dedilar-da, keyin ikkovimiz ham bahoyimiz yuqori bo'ldi, chunki genlar muhandisligi bo'yicha Asattar akani farma turmushda maqolalari chiqqan. Uni faqat opam ikkovimiz o'qiganmiz. Chunki dadamlar qattandir bizga olib ko'rsatganlar. Biz uni yoddan bilamiz. Genlar injenerligi qattan bo'ladi, Afsattar akaning o'zlarining maqolalari. "Qattan o'qiding qizim sen buni?" deganlar opamga. "Men shu farma turmushda bilmaymiz, akademik Afsattar akaligini bilmaymiz. Akademik Afsattar Abdugarimov maqolalaridan o'qiganmiz" deb aytdi. Lekin bahoyimiz yaxshi bo'ldi. Men ham nefronlarni gapirib berdim. Bo'ldi. Xursand bo'ldik. Butun Nauka i Zhizni degan jurnalni hammasini olamiz. Dadamni yonlariga o'tirib olaman, rus tilini bilmayman. Tarjima qilib bering, mana deyman. Biz mana dadamlardan juda g'ururlanamiz hali ham. Bu juda haligi qishloqda maktabda ishlaganlar ko'p yillar, uzoq yillar biz o'zimiz ham qo'llarda o'qiganmiz. Lekin mana men ko'p paytda dadamlarni qidirib, maktabdan keyin oldilariga kiray deb borsam, 4-etajda maktab, hammasi bir xil maktab, lekin 4-etajni hammasini qushlar bilan bezatib, algilarni qilib, gullar bor, bir hasharotxo'r o'simliklarni ekib qo'yib ko'rsatardilar-da. Shu 4-etajga chiqsangiz, bir katta bir dunyoga borgan bo'lardingiz-da. Juda ham haligi boy oila bo'lmaganmiz biz. Atrofda qo'shnilarni ko'rganmiz. Hatto men o'zim ham eshitganman, bular churvaqalar
qurbaqalarini poshosi deb ham qo'yardi. Shunaqa gaplar ham bo'lardi. Uni ham eshitganmiz. Ko'p odam hali qilmasdi. Uzoq yillardan keyin bir Amerika Qo'shma Shtatlarida o'qib kelganimdan keyin bitta shu mahallada, qishloqda yurgan odam "Sizlarda mana shunaqa bo'lib ketdi, biz bolalarga hech e'tibor bermagan ekanmiz" deb qo'yadi. Yillar o'tib odamlar tushundi, hozir endi hozirgi muhit unaqa emas, lekin o'sha paytlarda haqiqatan ham 90-yillarda ko'proq tijoratga berilganlar ko'p edi. Hattoki televizor ko'rishga vaqtimiz bo'lmasdi. To'ylarga, televizor ko'rishdan biz men vaqtim masalan qizg'anardim, aytardim, qolib ketyapti, mana buni qilish kerak. O'tirib olay, faqat o'qib o'tirilardi. Eng katta narsa ishtiyoq. Yoshlarimizga mana ishtiyoq. Marrani juda ham kattaroq olish kerak. Marra katta bo'lish kerak. Orzu juda ham katta edi menda ham. Yoshligimda qo'shaloq zanjiri kashf qilgan O'tson bor. James O'tson bor. Hozir 98 yoshga, yaqin 100 yoshga kiryaptilar. 62-yilda Nobel mukofotini olgan qo'shaloq zanjiriga. Shunga xat yozaman deb yurardim o'sha paytda. U paytda endi na internet bor, na boshqa bor. Yaqinda men bir mukofot oldimda. Bu mukofotni O'tsonga berishgan oldim. Keyin aytaman, O'tson bilan bir paytda xat yozaman deb yurardim, hozir xuddi bir hamkasbdek, boshqadek bo'lib, juda ham o'shaning uchun marrani katta ishtiyoq yuqori bo'lish kerak bolalarda. Intilish kerak va mana hozir yaqinda bugun ertalab yoshlar innovatsiya forumini ochib berdimda, o'sha yerda ham aytdim. Hech kim qilmagan ishni qilaman deb harakat qilish kerak. Og'ir, biroq qilmagan-ku, hali qilib ko'rmagan-ku. Chiqmasligi ham mumkin, lekin o'shani shunga o'xshagan katta ishtiyoq bo'lish kerak, biroq qilmagan ishga harakat qilish kerak. Ko'proq mehnat, baribir hammasining orqasida mehnat yotibdi. Bu juda ham mashaqqat. Yoshlarimiz ancha mustaqil bo'lish kerak. Biroq qilib beradi degan narsadan ketish kerak. Hech kim hech narsa birovga qilib bermaydi. Lavhada ham ko'ryapmiz, bu yutuqlarda ota-onaning ta'siri, qo'llovi asosiy rol o'ynagan. Studiyamizda ham Hamza aka aynan shu ota-ona qo'llovini his qilib, fan olimpiadalarida natijaga erishayotgan qahramonimiz bor. Informatika faniga qiziqaman, shu so'nggi yillarda aynan juda ham rivojlandi va oldin biz kodlarni masalan informatikaga qiziqqanimiz uchun biz asosan kompyuter bilan kodlar bilan ishlaymiz. Biz kodlarni qog'ozda boshqa narsada ishlagan bo'lsak, oxirgi davrlarda bu narsani interaktivlashtirib, hozir biz o'tirib bemalol kompyuterlarda o'zimiz xohlagan tizimlarda ishlay olyapmiz. I shu tomondan ota-onam tomonidan menga bo'lgan ishonch tufayli 2 yil davomida informatika olimpiadasiga yaxshilab tayyorlandim. Shuni hisobiga fan olimpiadasida yaxshi. Qachondan boshladingiz bu fan bilan shug'ullanishni? Hop, 2022 yil oxiridan boshlayapman. 22 yil. Da. 2 yilda fan xalqaro olimpiadada g'oliblik. 2 yilda respublika olimpiadasida g'oliblik va xalqaro olimpiadalarda milliy terma jamoa a'zosiga aylandim. Qanday sharoit qilib berishdi va qanday payqashdi, qanday yo'naltirishdi bu qobiliyatingizni? Na viloyatda katta o'sbekim yosh bo'lganim uchun uyimdagilar menda bo'lgan qobiliyatni sezishgan va meni poytaxtga yuborishdi. Poytaxtda menga ustoz tayinlab berishdi. Ustozlarim bu yerda. Qaysi viloyatdansiz siz? Toshkent viloyati, Angren shahar. Ustozlarim ota-onam ko'magida 2 yil davomida tinimsiz tayyorlandim va shu natijalarni ko'rsatdim. Bu yerda eshitib qoldim. Xalqaro fan olimpiadalari, respublika fan olimpiadalari bor ekan va bular tezlikda rivojlanib, u yerdagi poraxo'rliklar, boshqa narsalar allaqachon chiqib ketgan ekan. Korrupsiya holatlari? Da, korrupsiya holatlari. Shaffof o'tkazildi. O'qituvchilarim tomonidan ham o'zi oldindan aytib yuborlardi, baribir olimpiadada qatnashganingdan foydasi yo'q, cho'ntagi baquvat, baribir yetib ketaveradi degan. Motivatsiya juda yaxshi bo'lgan ekanda. O'sha ustozlarga ko'rsatib qo'ydingiz demak, to'g'rimi? Ko'rsatib qo'ydim ustozlarimga. Ha, nima deyishdi keyin? Oldimga kelib bir so'z ayta olishmadi. Kelishdi. Nima ham derdik? Ha, nima ham derdik? Shunaqa holat bo'ldi. Qancha shug'ullanasiz bir soat, bir kunda, bir sutkada necha soat shu fan bilan shug'ullanasiz? Kamida 4 soat. Yetadi-da, ya'ni yaxshi natijaga erishish uchun aslida 4 soat juda qisqa vaqtda, 24 soat ichida. Yo'q, agar siz haqiqatan yaxshi natija qilmoqchi bo'lsangiz, bir kunda 2 soat ham o'tirib tayyorlanish yetadi, faqat chalg'imaslik kerak. Chalg'imaslik kerak i davomiylikni to'xtatib qo'ymaslik kerak uzvilikni. Uzvilikni qancha to'xtatib qo'yatgansiz, xuddi sportga o'xshab mushaklaringiz bo'shashib qoladi. Haqiqatan haligi bir statistika borda, agar siz bir kunda o'zingizni mutaxassisligingiz bo'yicha 50 bet kitob o'qiydigan bo'lsangiz, bir yilda eng kuchli 10 talikka kirar ekansiz, o'sha o'zingiz sohangizda.
50 bet kitob bor yo'g'i. Agar muntazam davom ettirsangiz shu mashg'ulotni 3 yilda eng birinchisi bo'lar ekansiz, eng kuchlisi bo'lar ekansiz. Yulduzxon, biz faqat oila ta'siri haqida gapiryapmiz-ku, o'qituvchilarning mehnati ham bu yerda juda katta e'tiborga molik. Mehmonlarimiz orasida shogirdlari tinimsiz xalqaro olimpiadalardan o'rinlar olayotgan o'qituvchilar bor, yutuqlar o'zimizniki. Keling, muammolardan ham so'raylik. Xorijga borganingizda olimpiadalarga o'quvchi tayyorlashda qanday muammolarga duch kelasiz? Xalqaro olimpiadalarga o'quvchi tayinlashayotganda adabiyotlar, baribir aksariyat adabiyotlar chet tillarida tayinlangan. Shuning uchun o'quvchidan yo tarjima qilish yoki rus tilidagi variantini olishimiz kerak bo'ladi-da. Asosiy muammo shu, boshqa muammo yo'q-a? Yo'q, o'quvchini qobiliyati bo'lsa, iqtidori bo'lsa, olib ketadi. O'sha sizlar aytgandek, bir kunda 2 soat shug'ullanish shart, lekin shu fani bo'yicha. Qaysi fandan siz bu farzandlar biologiya o'quvchilaringiz? Biologiya fanidan. Natijalaringiz bilan bir bo'lishing. Biz o'tgan yili biologiya fanidan o'quvchim Tursunov Behruz bilan bosqichma-bosqich barcha olimpiadalarni kesib o'tib, xalqaro olimpiadaga milliy terma jamoasiga o'quvchimiz ham qo'shilgan ekanlar. Qo'shildik, biz ham qabul qilindik. Dubayda bo'lib o'tgan, Abu Dabida bo'lib o'tgan IBO 2023 xalqaro biologiya olimpiadasida faxrli 3-chi o'rinni olib yurtimizga qaytganmiz. Siz davlat maktabida faoliyat yuritasiz. Oddiy maktab. Ixtisoslashgan emas. Yo'q, yo'q, yo'q. To'g'rimi? Va bu muhim jihat. Albatta. Bugungi kunda aynan ilmiy ish qilganlar, ixtiro qilganlarga qanday imtiyozlar bor? Davlat tomonidan ularning maoshiga qanday ustamalar qo'shib berilyapti? Ular qanday rag'batlantirilyapti? Ma'lum bir ma'noda bir mana pedagogimiz ham hozir ixtiro qilyaptilar, ya'ni olimpiadachilarni tarbiyalayaptilar, to'g'rimi? Qanday imtiyozlarni o'z misolingizda his qila olyapsiz hozir? Qarang, olimpiadalarga maktabdan to'g'ridan-to'g'ri tayinlan chiqish mumkinmi, deb misol uchun? Oldin maktabda baribir o'sha nazariyaga qaralgan, hamma yodlagan olimpiadalarimiz shu tartibda o'tgan. Endi xalqaro nufuzli olimpiadalarga chiqqanimizda ularda bilish, qo'llash, tahlil kabi punktlari bor-da. Shu narsa uchun bizani bolalar doim to'xtab qolishardi, chunki biz nazariyaga urg'u berganmiz. Hozirgi davrda mana bu yildan boshlab maktablarimizda tanlov maktablari tashkil qilinmoqda, tanlov sinflari. Bu sinflar aynan o'sha iqtidorli, biologiyaga iqtidorli bolalarni biologiya faniga shu tibbiyotga moyillarni bittaga yig'ib berishyapti. Ularda soatlar, biologiya soatlari ham ko'p bo'ladi. Shunga ko'ra bizda ular bilan amaliy, tahliliy, qo'llash, bilish, mulohaza degan ko'nikmalarni shakllantiryapmiz. Xalqaro olimpiadalarda ham aynan shu narsada bolalarda duch kelishadi, chunki o'tdi nazariyadan tashqari yana o'sha berilgan savolga yondashish ham kerak-da, ya'ni critical thinking, tanqidiy fikrlash, ijodkorlik. Har qanday u aynan shu javob shart emas. Ular kengroq, uni dunyo qarashi nima bo'ladi, mantiqiy. Shunaqa holatlarda qanday chiqib ketadi degan savollar ko'p berilyapti. Shunga asoslanib hozir maktablarda ham yangicha baholash tizimi tashkil qilindi. Aynan shunaqa yangicha baholash tizimiga o'tgan bizani maktabimizda tajriba sinovida o'tyapmiz. Aynan shu 4 punkti bo'ladi: tahlil, mulohaza, qo'llash, bilish, deb bolaga shunda oddiy savol berib qo'yadi, uni javobi konkretni yo'q misol uchun. U qanaqa qo'llaydi shunaqa holatda, nima qiladi? Shu bilan u fikrini bayon qilib baholamoqda. Nigorpa, mana savolim yana javobsiz qoldi. Bilaman, pedagog moddiy manfaatni ko'zlab kasb tanlamaydi, ammo mana fan olimpiadachilarini tarbiyalayapsiz. Sizga qanday rag'bat ko'rsatilyapti? Bormi rag'bat? Ya'ni oylikda foyda bormi? Nima beryapti bu sizga? Fan olimpiadasiga chiqishni bosqichlari bo'ladi. O'zining shahar bosqichi, tuman bosqichi, shahar bosqichi, keyin respublika bosqichi. Respublika bosqichida rag'batlantiriladi. Ularning hammasi o'zi yozilgan nizom bo'yicha. Xalqaro olimpiadada yutganimiz bu biz uchun juda ham maktabimiz uchun ham faxrli bo'ldi. Xalqaro olimpiadada yutganimiz uchun o'rtacha oylikimizga 150% ustama qo'shilib berildi. Endi xalqaro nufuzli masalan, bu 3-chi o'rin uchun albatta buni ham aytib ketishimiz kerak. 1-chi o'rin oltin medal uchun 200% ustama oyligiga
ikkinchi o'rin kumush medali uchun 175%, uchinchi o'rin uchun 150%. Keling shuni raqamlarga ko'chiraylik. Masalan, pedagog 6 million oylik olar edi. 100% bo'lsa yana 6 million qo'shiladi. 200% bo'lsa demak 18 million bo'ladi oylik, to'g'rimi? 18 million. Maktabgacha maktab ta'lim tizimida faqat masalan o'qituvchilarga bir xil 6 million, 4 million yoki 3 million oylik beriladi degan aniq yo'q-da. Masalan, shuning uchun men misol uchun qilib aytdim, ya'ni hozirroq ma'lumot berib ketmoqchi bo'lsam, masalan, maktab tizimida o'qituvchilar oyligi toifalarga bo'lingan. Masalan, oliy ma'lumotli o'qituvchi, birinchi toifali ma'lumotli o'qituvchi, ikkinchi toifali ma'lumotli o'quvchi va oliy toifali ma'lumotli o'qituvchilar. A bunda qo'shimcha, masalan, oliy toifali o'qituvchilarga hozirgi kunda bir 5 millionga yaqin oylik beriladigan bo'lsa, vazir jamg'armasidan ham, masalan, respublikamiz bo'yicha har yili bu vazir jamg'armasi bo'yicha o'sha o'zini bosqichlar, etaplar o'tkaziladi. Undan o'rin olgan o'quvchilarga yana tag'i qo'shimcha ravishda shu 5 million oyligiga qo'shib beriladi. Bu degani bir o'qituvchi o'zini ustida ishlaydigan bo'lsa, bir 10 milliondan ziyod oylik oladi. Oliy ma'lumot bosqichidan keyingi ilmiy bosqichlarda bu holat qanday? Men o'zimdan kelib chiqadigan bo'lsam, o'sha dotsentlikka topshirganimdan keyin oyligimda sezilarli o'zgarishi, shu oyligiga sal pul kirganini sezdim. Aytmoqchimanki, shu toifalar oshgan sari oyligingiz oshib boraveradi. Aynan PhD qilganingizdan keyin darrovgina oyligingiz oshib ketmaydi. O'sha ishingizni ko'rsatib, VB dotsent, dotsentlik professorlikka qarab yurganingiz sari ko'tarilib boraveradi. Yana bitta jihati bor. Bugun o'sha ma'lum bir yo'nalishda, fan yo'nalishida jahon tashkilotlari tomonidan ajratiladigan grantlarning talablarida aynan ilmiy daraja bo'lishi kerakligi belgilangan va bugun aynan o'sha ilmiy darajasi bor olimlarimiz, yosh olimlarimiz aynan bu grantlarni qo'lga kiritish uchun ham yaxshigina daromad qilishyapti bu orqali ham. Hamza aka, ayni kunlarda Buxoro viloyati yirik xalqaro olimpiadaga mezbonlik qilmoqda. Soha vakillari, oltin boshlarimiz o'sha yerda ayni paytda biz ular bilan bog'landik. Xalqaro olimpiadani o'tkazishdan asosiy maqsad buyuk ajdodlarimizning jahon sivilizatsiyasi rivojiga qo'shgan ulkan hissasini xalqaro miqyosda keng targ'ib qilishdan iborat. Iqtidorli o'quvchilarning xorijiy mamlakatlardagi tengdoshlar bilan do'stona raqobat qilish muhitini yaratish, ularning biologiya fanini chuqur o'zlashtirishga qiziqishlarini yanada oshirish esa tadbirning asosiy vazifasi. Turli mamlakatlardan kelgan jami 120 nafar, ya'ni 30 ta jamoa vakillari uchun dastlab So'lim bog'da sayohat tashkil etildi. Shundan so'ng ko'taringa kayfiyatda ochilish marosimiga start berildi. My first time being here in Buxoro actually. Ushbu olimpiadada ilk marotaba ishtirok etyapman. Hayajonlar albatta kuchli. Olimpiada ikki bosqichda bo'lishdan xabarim bor. Bolaligimdan biologiya fanini juda ham yaxshi ko'raman, chunki u hayot bilan bog'liq fan hisoblanadi. Siz bu fanni qancha o'rgansangiz, atrofdagi mo'jizalarning mohiyatini shu qadar tezroq anglab boraverasiz. Va albatta buni fan sifatida o'rganib, olimpiadada ishtirok etish orqali o'zimizning bilim va tajribalarimizni yanada orttiramiz. O'zbekiston and Buxoro. This first time to Buxoroning madaniyati va tarixi haqida juda yaxshi ma'lumotga egaman. Tib ilmining sultoni bo'lgan Abu Ali ibn Sino yurtiga kelishning o'zi katta baxt. Olimpiada jarayonlarida esa o'quvchilarimiz bilan olimning haqiqiy izdoshlari sifatida bor bilim va salohiyatimizni namoyon etamiz degan umiddaman. Ochilish marosimida barcha qatnashchilar uchun ishonch bildirilganligi esa ular uchun katta motivatsiya. Xalqaro olimpiadaning yuqori saviyada o'tishi uchun hakamlar hay'ati tarkibiga mahalliy va xorijiy mamlakatlar, Turkiya, Ozarbayjon, Rossiya, Belarus, Qirg'iziston davlatlaridan xalqaro olimpiadalar bo'yicha ko'p yillik tajribaga va yuqori salohiyatga ega xalqaro darajadagi ekspert mutaxassislar jalb etilgan. Bu yerda asosiy maqsad bizni ishtirokchilarimizni bilimda bellashish hamda do'stlar orttirish va kelajakda ushbu olayotgan bilimlarini davlat rivoji uchun, taraqqiyoti uchun tatbiq etish deb o'ylaymiz. Ta'kidlash lozim, Abu Ali ibn Sino nomidagi xalqaro olimpiada ilk marotaba o'tkazilmoqda va ushbu olimpiadada qatnashish maqsadida 18 ta mamlakatdan jamoalar kelishgan. 15 dan 18 yoshgacha bo'lgan o'smirlar o'rtasida bo'ladigan olimpiada ikkita jarayonlardan iborat bo'ladi va biz batafsil bu haqida kelgusi dasturlarimizda xabar berib boramiz. Muhiba Alayeva, Abdulla Rajabov Buxorodan tayyorlandi. Lavhani ko'rdik, sizlarga savol. To'g'rirog'i sizga savol. Olimpiadada yutuqqa erishganlarni qanday sovrinlar kutmoqda? Xalqaro nufuzli olimpiadalarda masalan oltin medalni qo'lga kiritgan o'quvchiga 170 million, o'qituvchisiga 160 millionga yaqin pul beriladi.
oltin medal qo'lgursin. Bu yaxshi rag'batlantirish deb o'ylayman. Masalan, shunaqa olimpiadalardan bir 6-ta, 7-ta o'sha matematika, fizika, kimyo, biologiya, informatika yo'nalishlari bo'yicha xalqaro olimpiadalar o'tkaziladi. Kumush medallari o'shandan kelib chiqib, 140, 130, 120 nomash. Bitta avtomashinaning puli berilyapti, qarang. Bo'lar ekan-ku, shuraqa kunlarni haqiqatan ham hali ko'rarmikimiz deb o'ylardik. Mana kelgani rost bo'lsin va davom etamiz. Xorijdachi, yoshlarni ilm-fanga jalb qilish uchun dunyoda qanday yetakchi dasturlar bor? Ularga qanday qo'shilsa bo'ladi? Muxbirimiz Umidjon Pirboyev bu haqda lavha tayyorladi. Yoshlarni ilm-fanga jalb qilish maqsadida dunyo bo'ylab bir nechta ta'lim dasturlari mavjud va aynan mana shu ta'lim dasturlari asosida yoshlar ilm uchun bir joyda jam bo'lishadi. Bulardan biri STEM dasturlari, ya'ni fan, texnologiya, muhandislik va matematika fanlari orqali maktab va kollej darajasida turli xil ilmiy izlanishlarni olib borishlari mumkin bo'ladi. Bundan tashqari Yevropa ittifoqi mamlakatlarida Erasmus Plus dasturi orqali o'qituvchilar, talabalar va yosh tadqiqotchilar o'zaro almashinuv dasturlari asosida turli xil ilmiy izlanishlarni amalga oshirsa bo'ladi. Shuni ham aytib o'tishimiz kerakki, aynan mana shu ta'lim dasturlarida o'zbekistonlik vatandoshlarimiz ham ishtirok etsa bo'ladi. Erasmus Plus dasturi quyidagi imkoniyatlarni taqdim etadi. Masalan, talabalar uchun akademik almashinuv, ya'ni ular Yevropa universitetlarida o'qishlari mumkin. O'qituvchilar va tadqiqotchilar Yevropa universitetlarida dars berish va tadqiqotlar olib borish uchun qisqa muddatli grantlarga murojaat qilsa ham bo'ladi. Ma'lumot uchun aytaman, o'zbekistonlik talabalar uchun Erasmus Plus dasturi doirasida stipendiyalar va grantlar mavjud bo'lib, ular talabalarning o'qish xarajatlarini qoplashga yordam beradi. JICA, ya'ni bu Yaponiyaning ta'lim bo'yicha xalqaro hamkorlik agentligi hisoblanadi va aynan mana shu agentlik ham o'zbekistonlik yoshlar uchun ta'lim borasida bir qator imkoniyatlarni taqdim etgan. Bu o'rinda bir faktni aytib o'tmoqchiman. O'zbekistonlik bir qancha mutaxassislar aynan mana shu tashkilot orqali qishloq xo'jaligi, bundan tashqari sog'liqni saqlash, ta'lim sohalarida o'zaro hamkorlik qilib, tajriba almashib kelishgan. Fulbright dasturi esa Amerika Qo'shma Shtatlari hukumatining xalqaro ta'lim va madaniy almashinuv dasturi bo'lib, 1946-yilda senator William Fulbright tomonidan tashkil etilgan dastur butun dunyo bo'ylab talabalar, o'qituvchilar va tadqiqotchilar, shuningdek mutaxassislarga Amerika Qo'shma Shtatlarida ta'lim olish, tadqiqotlar o'tkazish va o'z sohalarida tajriba almashish imkoniyatini beradi. Vatandoshlarimiz 1990-yillardan boshlab Fulbright dasturiga qatnashgan va shuni ham aytib o'tishimiz kerakki, aynan bu dastur asosida magistratura va doktorantura yo'nalishlarida turli xil ilmiy izlanishlarni amalga oshirishgan. Shu bilan birga Germaniyaning DAAD dasturi asosida o'zbekistonlik talabalar aynan Germaniyada ilmiy izlanishlar qilishlari ham mumkin. Bundan tashqari tadqiqotlarda ham faol ishtirok etsalar bo'ladi. Ta'tilga chiqqanimizda bekor qolishdan qo'rqaman. Shuning uchun Orangbog'liga boraman. Vazirligiga qarashli aloqa vazirligiga qarashli Oromgohda bo'lganimizda u yerda IT-ga ixtisoslashgan ekan. Oromgoh bolalar dam olishga borishyapti. Shu vaqtni o'zida ham IT bilan shug'ullanib, yangicha yo'nalishlar, nima yangiliklar hammasini ko'rib o'rganib kelishyapti. Shu Oromgohda ko'rib, men dam olib ham ilm o'rganish mumkinligini his qildim. Bolalarga yaxshi ajratib berishyapti. Qolaversa IT parklari ochilgan. IT parklarda o'sha faoliyat olib boradigan, ilmiy izlanishlar qiladigan yoshlarga imtiyozlar berilgan bir qancha, to'g'rimi? Aynan, startaplar yo'nalishi bo'yicha biz nafaqat olimpiadaga tayyorlandik, undan tashqari startap o'tgan yili yaratdik biz. Buni hisobiga Prezident Tech Award nomli musobaqa bo'ldi. 6 oy davomida unga harakat qilib tayyorlandik va birinchi o'rinda 100 ming dollar sohib bo'ldik. Bo'ldik. Jamoa bilanmi shunday? Jamoa bilan. 100 ming AQSh dollari. Xuddi shunday. Nimaga sarfladingiz? Sizga ajratib berishdimi o'z pulni? Nechi kishi yutdinglar bu pulni 100 ming dollarni? 7 kishi. Komandamiz bilan 7 kishi yutdik. Xo'p, bu pullar yeb ichish uchun emas. Aynan biz loyiha qilamiz, loyihani yanada takomillashtirib, xalqaro darajaga olib chiqish uchun. Hozir qanaqa startup edi bu? Qaysi muammoni hal qilib berardi jamiyatimizda bu? Biz o'zimiz kiberxavfsizlik yo'nalishi bo'yicha shug'ullanganimiz uchun, xo'p, hozir bu yerda chiqayotgan phishing saytlar, cookieslarga qarshi kurashish uchun biz ilova yaratdik, Alatr nomidagi. Xo'p, bu loyiha hozir uje respublikaga taqdim etilish arafasida va amaliyotga tatbiq etiladi, demak. Ha. O'zingizni tengdoshlaringiz bilan birga startap yaratdingizmi shunday? Yo'q, men ustozlarim yordamida. Jamoamizda eng yosh a'zo menman. 17 yoshimdan qatnashdim. Xo'p, jamoa a'zolarimdan yirik IT mutaxassislari, senior dasturchilar bor edi. Hammamiz bir realita komanda bo'lib shu loyihani yaratdik. Sizning vazifangiz nima bo'ldi bu loyihada? Loyiha mendan chiqdi.
Loyiha g'oyasi sizga tegishli deb. Asosiy muhimligi. G'oya egasi mana shunday bo'lishi kerak-da. Keyin ishlamasa ham bo'laveradi. G'oya bersa. Endi o'zi eng qimmat narsa ham aslida g'oya. Xuddi shunday. Bu g'oya qayerdan sizda tug'ildi o'zi? Internetda ilm olayotgan joyingizda ko'plab firibgarlar sizga uchraydi. Shular men o'zim 1-2 marta shular tuzog'iga tushib ham qoldim. Xo'p, ularga pul to'lab qo'yib, kursni ola olmadim. Shundan keyin men o'zimda g'oya kelib qoldi. Chetelga nazar soldim bu yerda. Shunaqa tizim mavjud. Ular o'zlari yaratishgan, lekin O'zbekistonda hali bunaqa loyiha mavjud emas. Bu yigitchaga muvaffaqiyatsizliklar nima qilar ekanda, motivatsiya berar ekan. G'oyalar, ilmiy g'oyalar, ilmiy ishlanmalar bularning mualliflik huquqi bu qanchalik ahamiyatli ilmga bo'lgan qiziqish yoki ilmiy izlanishlarni jamiyatga tatbiq etishga bo'lgan qiziqish yoki manfaatdorlik masalasida. Hozir dunyoni, jahonni universitetlarida ko'pida o'zining sistemalari bor, ya'ni har bitta o'sha domla biron bir maqola chop etishdan oldin u tekshirtiriladi. Hozir bizda Toshkentda ham sanoqli universitetlarda bor. O'zim ishlagan MIT universitetida ham shu tizim bor edi. Ya'ni mualliflik huquqi yaxshi tekshiriladi va himoyalab beriladi va sizni o'sha ilmiy chop qilgan ishingizni hech kim foydalana olmaydi. Va patentlash tizimi bor, ya'ni o'sha biron bir ishlab chiqilgan ma'lumotni, kitobni yoki boshqani patentlab qo'ysangiz, bu o'sha sizga huquq beradi va boshqalar foydalanmasligiga sharoit yaratadi. Men bitta misol aytsam, o'zim o'sha 21 yoshimda Gretsiyani universiteti magistratura o'qiganman. U paytda to'g'risini aytsam, bakalavrda Inyazda o'qigandim, mualliflik huquqini tushuntirishmaganda. Borganda o'sha ilmiy ish qilganimizda kitoblardan olib, nima konspektlar qilib borganda, birinchi o'sha professorimiz Oxfordda lecturerlar o'shalar tushuntirganlarda, bu yerga sen silka qo'yishing kerak, mana bunaqa bo'ladi deb, keyin safar shundan o'rganib qilib borganimda, u paytda bizda bu narsa tushuntirilmasdi. Hozir endi hamma silka qo'yib, ko'rsatib nima qiladi. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda ham bu yaxshi yo'lga qo'yilgani uchun odamlarimizni bu haqdagi bilimi ham oshib boryapti. Masalan, kimdir videosini olib qo'ysangiz, darrov unga mualliflik huquqiga e'tiroz bildiradi YouTube'da. Birovni musiqasini ishlatsangiz, birovni so'zini ishlatsangiz. Bu ayniqsa bizni sohamizda juda muhim jihat. Juda ham muhim. Va ko'rsatuvimizda muhokama qilinayotgan mavzu yuzasidan savol va takliflaringiz bo'lsa, ekranda ko'rsatilayotgan manzilga yuborishingiz mumkinligini eslatib o'tamiz. Yulduzxon xulosalarga o'tishdan avval yana bir lavha ko'rsak, yosh kimyogar Muhammad Bobur Yusupovning talabalarni ilm-fanga qiziqtirish bo'yicha fikrlari ham muhim. Marhamat, ekranga qaraymiz. Namatak va yantoqdan flavonoidlarni ajratib olganman, summa ko'rinishda. Endi buni har bittasini alohida-alohida ajratib, dori sifatida ishlab chiqarish yo'li qolgan. Endi bu yillab ketadigan vaqt. Men o'zimni mana shu 2 yillik magistrlik faoliyatim davomida dissertatsiya yozganimda mana shu namatak va yantoq o'simligidan kerakli bo'lgan flavonoidlar, ya'ni saraton, rak to'xtatuvchi, odamdagi turli xil virusologik kasalliklarni to'xtatadigan antibiotik xususiyatga ega bo'lgan flavonoidlarni umumiy summasini ajratib oldim. Masalan, Yaponiyada yoki Germaniyadagi oliy ta'lim muassasalarida umuman kimyo sohasi bo'yicha universitet, institut talabalari bilan, olimlar bilan bizga gaplashganda ularda shunaqa odat bor ekan. Talaba oliy ta'limga mana kimyo fani bo'yicha universitetga kirdi. Endi u talaba bo'ldi, xo'p. Bizda O'zbekistonda talaba bo'lgandan keyin 6 yil o'qiydi, 4 yil bakalavr bo'lsa, 2 yil magistraturada o'sha sohaning butun fanli yo'nalishlarini hammasini ikkinchi-uchinchigacha o'qib o'rganadi. Yaponiyada unaqa emas ekan. Sen talaba bo'lding, o'qish kerak bo'lsa, internet bor, kitob bor. Hamma narsani o'rganasan. Sen mana shu kimyoviy modda bo'yicha ish olib bor. Sizning qo'lingizga bitta kimyoviy moddani berdi. Mana shu moddani odamga ta'sirini, hayvonlarga ta'sirini ishlab chiqarish xususida hammasini o'rgan. Bizga bu moddadan qachon foydalansak bo'ladi? Telefon uchunmi, kamera uchunmi, raketa sanoatidami, dori sifatidami deb. Demak, yuzlab talabalar kiradigan bo'lsa, hammasiga yangi hali xossasi o'rganilmagan moddani berdi. Endi talaba 4 yil bitta moddani ustida ishlayverib, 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 demak, o'sha moddani qaysidir telefonlarning ustki qismiga qoplasak, nisbatan zarbaga bardoshli bo'lgan shuni aniqlaydi. Yana bittasi o'sha keramik mahsulotni raketani uch qismiga qo'ysak, u yuqori haroratga chidamliligini aniqlaydi. Yana biri mana shu kimyoviy modda u baliqdan olinar ekan, lekin odamlar uchun juda ham kuchli immunitetni shakllantirish xususiyati bor ekan deb, har bitta o'quvchi bitta-bitta sohadan ilmiy ish qiladi. Ya'ni bu o'quvchini vaqti bekor ketmasin, o'rganadigan narsasini shunaqa ham o'rganib oladi. Bunga biz dars berib vaqt ketkazmaylikdi. Undan ko'ra har bitta o'quvchiga ilmiy ish topshiraylik. Shunda
olimlarga yuklatilgan vazifa o'quvchilarga taqsimlanib qoladi talabalarga. Menga kerakli bo'lgan muhit O'zbekistonda bor. Shu O'zbekistonning tabiati, O'zbekistondagi sharoit menga ma'qul. O'zimga kerak bo'lgan hamma ehtiyojimni shakllantirib bo'ldim. O'zimga kerak bo'lgan muhit sharoit yaratib oldim. Men o'zimni birinchi ilmiy laboratoriyamni o'sha 19 yoshimda tashkil etdim. 19 yoshimda o'z shaxsiy ilmiy laboratoriyamga ega bo'lganman. Mehnatdan qochmasligi kerak ekan. Va yana eng katta orzuim O'zbekistondagi yagona eng kuchli eksperimentator bo'lish. O'quvchilarga ham aytaman, umumiy madaniy kadrlarimiz bizda juda ham ko'p. Siz shisha sozlik bo'yicha eng kuchli kadr bo'lingsiz, metallurgiya bo'yicha siz konlarni ixtiro qilish, konlarni yo'lga qo'yish bo'yicha, siz kondan rudi ishlab chiqarish bo'yicha hammasi o'zini sohasida bo'lsin deb. Ana shunda bola qo'rqmaydi. Ya'ni hamma men kimyogar bo'laman desa, kimyogarlar juda ham ko'p. Aynan tor doirada bo'lsa, hech kim bir-biriga halal bermaydi. Cho'qqilarimiz shu darajada ko'pki, hammamizga yetadi. Shu suhbat jarayonida Muhammad Bobur aytdi, juda ko'p xorijdan takliflar tushgan ekan, juda katta summa to'laymiz oylik maosh, oilangiz bilan keling, bizda faoliyat yuritingdek, barchasiga rad javobini berganman deb aytdi. Bu juda quvonarli, bu qaysidir ma'noda mana shu yurtimizda hozir e'tibor kuchaygandan ham dalolat. Albatta, bu o'z navbatida fidoilik hamdir, ya'ni fan uchun, kelajak uchun, yutuqlar uchun, ilm uchun qilinayotgan fidoilik. Chunki tan olishimiz kerak, Hamza aka, avvallari biz juda ko'plab aql egalarini yo'qotganmiz. Xuddi shunday. Juda o'rinli taklif, to'g'rimi? Laboratoriyani o'sha yurtboshimiz tomonidan o'sha xalqaro darajasidagi qanaqa laboratoriyada jihozlab bo'ladigan bo'lsa, bizlarda ham xuddi shu narsani joriy qilish, yangi qurilayotgan maktablarda joriy qilish vazifasi berilgan edi. O'shandan kelib chiqib, shu inson bilan yuzma-yuz aynan biz yo'nalishimiz bo'lganligi uchun gaplashganimda, o'sha o'zini talablari, hozir men yuqorida o'tgan gaplarni o'sha menga ham aytib o'tganlar. O'shandan gaplashganimizda, O'zbekiston birinchi o'sha ixtisoslashgan maktabda qo'yilib bergan sharoitlarni tanishtirib, o'sha ixtisoslashgan maktabni umumta'lim maktablarda joriy qilish bo'yicha tashabbus bilan chiqqan edi. Dars jarayoni qanday o'tasiz desam, men probirkalardan to'liq erkin foydalanishni qo'yib berganman. Ya'ni u tegma, tushib ketadi, sinib ketadi yoki portlab ketadi emas. Ya'ni erkin qo'yganman. Bolalar har bir jarayonni ko'rish kerak degan mazmunda aytdilar va bu juda to'g'ri jihat. Laboratoriyada xohlaysizmi, xohlamaysizmi, bitta odamni sog'ligiga ta'sir ko'rsatadigan elementlar bor-da. O'sha elementlarda o'sha bizda hozirgi qurilayotgan maktablarda ham e'tibor berdikki, ya'niki o'sha oldin mana oddiy shishani oladigan bo'lsak, shishada masalan tushib ketib, mana tushib ketdi sinadigan shisha yoki o'sha laboratoriyada qo'yiladigan eshiklarni ochilib yopilishida oddiy shishada bir-biriga urilib ham sinish holatlari bo'lganda, hozirgi mana bu tajribamizda o'sha birga muallif bilan ishlagan suhbatdoshimiz bilan birga ishlaganda bizda hozirgi anaqa mashinalar, laboratoriyalardagi shishalar bor-ku, o'shalarni bu ham kesmaydi, bolaga hech qanaqa zarari yo'q, qo'lini kesmaydi va bir-biriga urilganda ham sinmasligi, o'sha hammasi bizda hozir sistem bo'yicha qilinayotgan jihozlarda xuddi shu narsalar nazarda tutilgan. Bu bolani ko'rsatganlaridan juda ham ruhlandim, chiroyli. O'zim farzandim ham Mirzo Ulug'bek ixtisoslashgan maktabida o'qiydi. U yerda ham mana bu Abu Ali bin Sino ekan, ularda ta'lim haqiqatdan kuchli, laboratoriyalar ham imkoniyatlar bor. Lekin bu degani hamma maktablarimizda ham bunday imkoniyat yo'qdi. Masalan, oddiy ximiya o'qituvchilarining yetishmaslik muammolari bor katta sinflarda va mani fikrimcha o'sha maktab umumiy o'rta ta'lim maktabidagi har bitta bolani o'zini qandaydir iste'dodi bor va mana shu bolalarni talantini saralab oladigan qandaydir boshqa jahon mamlakatlariga o'xshagan sistema kerakda. Masalan, kimdir rasm chizishga, kimdir IT-ga va hokazo mana shu bolalarni rivojlantirib, ularni yo'nalishlarini qilib, ularga yetarlicha o'qituvchilar topib berish muammosi. Bu chunki atigi 2-3 ta maktab haqida gap boryapti-da, to'g'risini aytadigan bo'lsak, maktablarda bu narsani e'tiborni oshirish kerak deb o'ylayman. Qanchalik zo'r sharoit yaratganimiz bilan bolalarimizda ilmga qiziqish past bo'ladigan bo'lsa, baribir kutilgan natijaga erisha olmaymiz. Shuning uchun farzandlarimizni bugun ilmga qiziqtirish uchun nimalar qilishimiz kerak yana? So'nggi xulosalar, marhamat. Avvalambor o'zimiz o'rnak bo'lishimiz kerak deb o'ylayman. O'sha uyda sharoit yaratish, bolani o'rganish uchun muhit yaratish, ota-ona o'zida o'rnak bo'lib berishi juda ham muhim holat deb o'ylayman va farzandlarni o'sha ta'limiga pul tikish, ya'ni uni to'yidan to'yi ham yaxshi albatta, lekin birinchi avval uni ta'limiga, keyin boshqa maqsadlarga pul sarflash kerak deb o'ylayman. Mana hozir shu yerda yaxshi vaqt kelganda aytib qolay. Koreyada akam yashaydi. Men o'g'limni to'y qilishim, uylantirishim, anaqalar mayli endi uylantirish o'z yo'liga yoki uzatish o'z yo'liga, lekin sunnat to'ylari va hokazo boshqa to'ylarda shuncha ketgan mablag'ini o'sha yoshligidan bilimga sarflamaganimga afsusdaman. Bitta kelib bildim shu narsani deyapti-da. U
Koreyada deydi, unaqa to'y qilishim kerak, mamnoqa to'y qilishim kerak, buni qilishim kerak, yo'q, mamnoqa qilishim, odamlar mamnoqa gapiradigan fikr yo'q bizada. Men senga aka sifatida shuni aytaman. O'shanda ketgan pulni deyapti, masalan 100 million, 200 million, 300 million ketadigan pulingni keyin o'g'lingni bilimi uchun sarflagin shu narsaga. Bergin, o'sha IT-ga bergin, ingliz tiliga bergin, rus tiliga, keyin matematikaga bergin. Eskitdan bizada bo'lgan shu narsa. Odamlar nima deydi? Da, mana shu narsa bor. Odamlar baribir nimadir deydi. Xuddi shunday, xuddi shunday. O'sha to'yni o'tkazsangiz ham gapirishadi, o'tkazmasangiz ham gapirishadi. Masalan, u haligi bitta hammanikiga borib yuribman, men ham qilib berishim kerak. Xuddi shu, mana shu narsa bor. Bizada ananaga aylanib qolganda, ma'lum o'g'lim uzi maktabga chiqadigan yoshda hozir. Xudo xolisa yangi o'quv yilidan maktabga chiqadi. Shu kunga qadar lekin o'sha bog'chada jarayonda ham men o'zimni misolimda olib qaraydigan bo'lsam, o'g'limga o'sha belgilangan narsasini, vazifasini qo'yib berdimmi, o'sha bolamga mana shu narsani qilsang, shu narsani men olib beraman, yo senga qilib beraman, yoki shuni qilaman degan talabimni qo'ydimmi, shu narsani ustidan chiqish kerak ekan. Men ota bo'lib o'zim mana bitta farzand, bitta qiz, bir o'g'lim bo'lsa, o'shanda nima aytgan etablarim to'g'ri, bir hafta yoki 10 kun degan masaladan 20 kunga yodlash mumkin, yoki 20 kunda shu narsani bilishi mumkin, lekin siz va'da berdingizmi, bola shunga ishonch hosil qilish kerak ekan. Chunki shu narsani qilib bermadingizmi, mani yuzimga bir ikki marta aytgan, dada man mana shunaqa narsa qilib berdim, lekin siz mana shunaqa olib beraman degan edingiz. Keyin o'sha narsani his qilib olib borib bozorda shu pulli mashina olib berib, u motivatsiya. Ota ham shu narsani aytdimi bolaga qiziqishiga, san mana shu narsani yodlagin, so'zini ustidan chiqish kerak, chiqish kerak ekan. Chiqmasa bola yuzingizga aytadigan narsa. Yoshlarimizga imtiyozlarni, rag'batlarni tushuntirishimiz kerak. Ko'pchiligi bilmaydi-da. To'g'ri, mana hukumat tomonidan qadam qo'yilgan. Nima imtiyozlar bor, nima rag'batlar bor, tushuntirib, ochib yoyish kerak buni yosh avlodga. Shunda menimcha qiziqadi, konkurentsiya ham, raqobat ham kuchayadi. Misol uchun o'zim mana o'tgan yil olimpiadada, Buxoroda bo'lib o'tgan xalq respublika olimpiadasida Behruz bilan o'rin egallab kelganimizda uyda 3 ta farzandim kutdi, kuzatdi shu jarayonlarni. Nima qilyapti loyim, bizga kechqurun apellyatsiyaga kirdik 9 da, hammasini kuzatib turishdi-da. Keyin baribir uyda shu narsaga qiziqishdi, chunki ko'z oldiligida bo'ldi. Bu yil farzandim, katta farzandim o'zi abituriyent bo'ladi. Ingliz tilidan misol uchun IELTS imtihonlarini topshirdi. Topshirganda CV olgani uchun, shu darajani olgani uchun davlat tarafidan unga pul qaytarib berildi. Xarajatlari qaytarib berildi. Borayotgan o'quv kursida uyiga olib kelingan yutuq uchun qaytarib berildi. Hammasi baribir bolaga qo'shimcha rag'bat bo'ladi, keyingi etaplarga o'tishga, darajalarga chiqishga harakat qiladi-da. Shuni tushuntirish kerak. Oila muhitni yaratib bersak farzandlarimizga, o'sha ilm olish uchun qo'shimcha xarajatlarimizdan to'yga yoki boshqa narsasiga emas, ilmiga sarflasa natija beradi, o'zi ham ko'radi natija kelayotganini. Bu yo'q, hammasi sekin iziga tushib ketadi. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, bolani bilimga qiziqtirish oiladan boshlanadi. O'zi joyda bizda bitta qarash bor, ota-ona asosan o'zi qila olmagan narsani bolasidan ko'rish xohlaydi. O'zi dasturchi bo'la olmadi, bolam shu dasturchi bo'lsin deydi. Bu bola qiziqadimi yo'qmi, u narsani qiziq ota-ona ahamiyat bermaydi. Bolani majburlab shu narsani o'qitaveradi. Bu sizga tegishli emas. Shu tarafdan bu narsa menga tegishli emas, lekin xo'p, men atrofimda qancha do'stlarim, yaqinlarim bo'layotgan bo'lsa, ularni bir qanchasida shunaqa holatlar kuzatilgan. O'zi aynan shu sohaga qiziqmaydi, lekin ota-ona qistovlar, majburlashlar bilan shu sohada majburan o'qib beribdi. U bolada o'qishga qiziqish ham, boshqa narsa ham bo'lmaydi. Men o'zim aynan erkin zonada bo'lganim uchun yangi bilimlar, ko'nikmalar, o'qituvchilar topdim o'zim uchun, tanishlar orttirdim. Bular orqasida mana xudoga shukr 10 ta universitetga talaba bo'ldim. Demak, universitetga bu muhim jihat. Qarang, 10 ta universitetga talaba bo'ldim. 100 million, 100 ming dollar yutib oldim. 10 ta universitetga talaba bo'ldim. Oddiy qilib gapirilgan gaplar bo'lib eshitilyapti hozir. Haqiqatdan boshimdan o'tkazgan holat, bir necha yil oldin bolalarim maktabda o'qiganda o'qishlari qanchalik biz hali qilsak ham, nazorat qilsak ham tushib keta boshladi ko'rsatkichlar. O'yladim, nima qilsak bo'ladi? Har bitta 5ga 1000 so'mdan degan nima tizim yaratdik uyda. Hamma yoq 5ga to'lib ketdi. O'qishlar zo'r bo'lib ketdi, pulim yetmay qoldi ba'zi paytlarda. Lekin yaxshi ish berdi. Shundan keyin o'zgardi, undan keyin ularni o'zi endi 3 olishga, 4 olishga uyaladigan bo'lib qoldi. Pul berish to'xtagan bo'lsa ham. Lekin yaxshi tizim ishlab ketganda. Tizim ishlab ketdi. Ilmni rag'batlantirish, olimlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha qiladigan ishlarimiz ko'p. Bugun ilm fanda islohotlar qilsak, natijasini 10-15 yilda ko'ramiz albatta. Hurmatli ota-onalar, bizni tomosha qilayotgan yoshlar ilm olishdan to'xtamang.
eng yaxshi investitsiya ta'limga tikilgan investitsiyadir. Bugun jamiyatimizda urfga kirayotgan yana bir ilm bor. U ham bo'lsa shaxsiy rivojlanish ilmi. Hech bo'lmaganda men ilmga qiziqishim yo'q, o'zimni yo'nalishimda kitob o'qisam yoki qandaydir kitoblar o'qisam bu menga foydasi yo'q, aqlim yetmaydi yoki miyamga kirmaydi degan tushunchalar bu tamoman noto'g'ri tushunchalar. Ilmli bo'lish degani bu avvalo ziyoli bo'lish deganidir. Buning uchun qanaqa yo'nalish, qanaqa mavzuda bo'lishdan qat'iy nazar, hech bo'lmasa yarim soat bir kunda kitob o'qish juda ham katta foyda beradi. Bu bilan biz jamiyatda ziyolilar qatlamining kengayishiga sababchi bo'lamiz. Eng asosiysi o'zimiz va kelajagimiz farovon bo'ladi. Chunki rivojlanishning asosi bu inson kapitalining rivoji. Albatta, najot ilmda. Buni ham unutmasligimiz kerak. Bizni kuzatishda davom eting. Ertangi mavzuyimiz donorlik masalasiga bag'ishlanadi. Bir yilda O'zbekistonda jami 300 nafarga yaqin bolalarda gematologik kasalliklarning turli ko'rinishlari aniqlanadi. Kasallarimiz, bemorlarimiz har biri qonga juda ham muhtoj. Beg'araz donorlarimiz bizda, ya'ni kamroq. Haqiqatan ham donorlik sharafli yordam, mislsiz savobdir. Tanamizda qon aylangani uchun biz gapiryapmiz, o'ylayapmiz, fikr bildiryapmiz. Oyoq bo'lgandan tashqari bitta qon topshirgan 3ta odam qarab qoladi. Nima sezasiz qon topshirgandan keyin organizmimizda? O'zi sal bo'lsa ham xursand bo'lamanki, bu dunyoda bir kunim bekor ketmadi. Biz ishonamiz, hammasi bir kun kelib bugungidan ham yaxshi bo'ladi. Faqat shu kunlarni tezroq ko'rgimiz keladi. Gapiringda bugunga yetarli. Sizga tashrif uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Rahmat.